ish ketsalar hammalaringiz. Demak, faqat ish demasdan o'zimiz uchun yashaydigan kun bugun ziyoratga chiqib, Nurota otamizni ziyorat qilib, o'sha Nurota balg'larini ko'rishni niyat qildik. Endi yo'l oldidan bitta duoni shef o'qisinlar. Ilohim, men mana Nurotadagi ziyoratga boryapmiz. Ziyoratlarimiz qabul bo'lsin. Alloh o'zi yo'limizni bersin. Nima ki niyat qilgan bo'lsak, hammamiz niyat qildi. Alloh amin. Alloh akbar. Oq qilib bersin. Ishon aman bo'lib kelaylik. Bu mening onam ijodkorlari bugun dam olayotgan kun. Qattiqki. Aprel oyining 14-sanasida muqaddas qadamjolarimizdan biri bo'lmoq Nurota shahriga yurtimizga tinchlik, musofirlarimizga sog'lik, onajonlarimizga uzoq umr tilash uchun mana safarga yo'l oldik. Barchaga kun xayrli bo'lsin. Videoning eng qiziqarli jarayonlari hali oldinda. Bizni kuzatishda davom eting. Aziz do'stlar, bilasizmi, o'zbek o'xshashni topmoq mumkin. Bugungi sayohatimizni qoyilsa ko'tarang kayfiyatda o'tyapti. Bizni kuzatishda davom eting. Nurotaga ketaverishimizda aziz do'stlar, tuyani jonlisini ko'ryapmiz. Tuyalar juda ham ko'p ekan. Ko'rib bizlar quvonadi. Sizga aziz muxlislar, aziz obunachilarimiz, biz ziyorat joyiga va nihoyat yetib keldik. Nurotaga kiraverishingizda Imom Hasan, Imom Husan ziyorat joyidan boshlanar ekan. İlk ziyorat joyimizni siz bilan birgalikda shu yerdan boshladik. Qani ichkari kirib marhaba. Mana kirganlarning o'ng qo'ldagi Imom Hasan bobomiz qabrlari, chap qo'ldagi Imom Husan bobomiz qabrlari. Mana Imom Hasan bobomiz 625 yillarda davlat to'qildi. İmam Hüseyin, İmam Hüseyin 6-7 yıllara davalı toplumlar. Şimdi, ana yıldan nereye bir dövseler ki, Türkan Cöy'de çeşmemiz var. Çeşmemizde 250 metre, 300 metre ötenler, bunların fukaların kabuları var. Hazreti Erbant'ın ikinci kadınlardan bugün. Bu kişi bir Meryem'e bulanlar. Uzumuzda Müslümançımızda kırıkçandan ki, Hanife diye isim koydular. Hanife diye isim koyduğundan ki, Uğul kuradılar. Uğul kurduğundan ki, Muhammed diye koyuşlarını başladılar. Şu için İmam Muhammed, İbn Hanife diye, onalarning ismini qo'shib aytadilar.
kundan kun gullab yashnab chiroy ochayotgan go'zal O'zbekistonimizning so'lim go'shalaridan biri bo'lmoq Nurota ziyoratgohidamiz. Biz bilan birga bo'ling, hali bunaqasi bo'lmagan. Kuzatishda azizlar davom eting, siz bilan birgalikda ziyoratlarimiz qabul bo'lsin. Qani ketdik. Sizlarga shu bittagina fursatdan foydalanib savol bergimiz keldi. Bilasizmi, hozir oramizda onam bo'lsa edi deganlar qancha? Onalar o'tgandan keyin dunyolarni berishga tayyorlar qancha? Ayni daqiqada onajonlar hayotlarga, onalari tirik insonlarga nima degan bo'lardi? Nimadir maslahat berardi? Onalarni bilim qalbi. Tonchikcha gapirsam mayli, tonchikcha. Hamin modar bo'yiki hayot bahasidan hamina qadrash qadri modar bo'yadi onat farzandi. Chiqqatar naqsi hukunan, chiqqatar xubbi hukunan. چقدر همین دنیا تو هست همه بچه کمو باشد و پشتامو بماند این های قدر و قیمت پدر و مادرشون رو بماند عزیز فرزندلریز بار مو؟ بار، یکتا اوگل یکتا قیز خدا بشکر فرزندلن ارداغ دا، نبیرلن اقچاغ دا خلی گشتنه چرا حالی بر خیات کیچرینگو راحت دا راحت لنگ بشه اونا سیزگه بیره دیگن سوالم ایالنه بختنه مدده بولیسیز Отырдамын, стакан, бөліп үріш, хайот, яқшы өтіш. Сізді фарзантар езіне іште? Олтыда. Олтыда фарзан. Білмадым, кім қаныңқа ойлайды ел? Айолыны бақты маным, ча? Шу болады. Оналек. Оналек, да. Фарзанты дүниеге кетірген күніңіз қаныңқа сеймін кәсіз? Фарзан келсе өнім, бұлайам бұзадай бөліп үрісілілер, нерсі бөлсілілер деп үрігам. Bizada ko'p bacha chaqalik bo'lib deb. Umringlar uzoq bo'lsin. Xudoga shukr. Mana farzandlikdan farzandlar qo'ymay olib kelib, olib yuratga olib yuribdilar. Olib kelib yuribdilar. Umrlar uzoq bo'lsin. Ularning bo'lganiga shukr. Shukr bo'lsin. Ancha sog' ziyoratingiz qabul bo'lsin. Rahmat. Bilmayman, ziyoratda ko'p qabul shart, murodda ko'p hosil shart. Ro'zakoy nars bir, ro'zakoy murodda bosh bo'yib bilmayman. Ko'zlarga sig'maydi ko'rki bor dunyo. Jannatga o'xshaydi erki bor dunyo. Yomondan asrasin, asrasin Xudo. Bo'y bersa yaxshilarga bo'ylab yashaylik. Azizlarim, umr qisqa, o'ynab, kulib, baxtli yashaylik. Har bir insonni qalbini tub-tubidagi orzu niyatlari amalga oshsin. Kundan kun gullab, yashnab, chiroy ochayotgan go'zal O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Hammaga Alloh panohda bo'laylar. Salomat bo'laylar. Rahmat. Yana ko'rsatib. Zo'r. Zo'r. Ajlarimiz, zaminimiz yer qaridan kelayotgan buloq suvi. Shifobaxsh, o'zining xususiyatlariga ega, minerallarga boy ushbu suvimizda ko'rib turganingizdek, Nurota baliqlari. Bu baliq Nurotadan boshqa hech qayerda turmaydi. Sababiki, Allohning nuri yog'ilgan kuni tushgan shu baliqlar. Shu bilan birgalikda hozirgacha davomiy shu yerni chiroyli qilib, go'zal qilib turib O'zbekistonda shoh baliqlar. Shoh baliq. Xo'sh. Hovuzimizdagi suvdan o'zi oziqlanadi. Biz baliqlarni xosatan bir narsa bilan boqmaymiz. Sababi professorlarimiz Buxorolik Abdullayev, Toshkentdan Muzaffarov, Moskvadan Nikolayev, Peterburgdan Aleksandr Dimitriy degan olimlar tekshirganlar. Ana shularning xulosasiga suyangan holda aytib beramiz. O'sha olimlar aytadiki, suvning tarkibida deydilar 21 xil mineral element bor deydilar. Kimida o'tganmiz? Kaliy, kalsiy, xlor, fosfor, oltin deydilar. Ana shu chiqayotgan mineral elementlardan baliqlarimiz oziqlanadi. Oziqlanadi. Suvimizning harorati qishning o'zi o'zgarmas. 19.5 gradus plus. Plus. Shifobaxsh. Qachonki och qolinga kelsangiz, shifoligi bor. Och qolgan ichak bezlari va boshqa bezlarning yallig'lashini oladi. Tiniq suv, shaffof, ichgansa ichingiz kiradi. Eng qizig'i har qanday baliq ichayotgan suvda ichsangiz baliqning hidi bor. Bunda baliqning hidi yo'q. Mana shu bilan dunyoda suvimiz mashhur. Eng qizig'i o'sha tekshirish jarayonida olimlarimiz suvning tarkibida tabiiy xlor borligini aniqlaganlar. Har qanday suvga mutaxassislar xlor qo'shib yuboradi, vodoprovod kran suvlari bilan. Har o'sha xlor borligini aniqlagandan keyin olimlarimiz mana shunda bir mo'jiza bor deydilar. Mo'jiza shuki, o'zi har qanday xlorli suvda baliq o'lishi kerak. Mana bunda o'lmaydi, o'lmaydi. Mana shuni olimlarimiz xo'sh mo'jiza deydilar. Nurota bu biron kishini ismiga qo'yilganmi? Nima uchun Nurota yozilgan? Shashmamizdan shu hovuzimizdagi suvdan nur o'zi nur shahri hisoblanadi. Nur borligi uchun nur ato etilgan joy. O'shani
ki nur ato aytilgan nur ato deb ketilgan. Nur ato deb. Ha, nur ota deb. Ha. O'shanga aytadi. O'zbekchalashib gapirgan. Shunaqa. Yana bir bor katta rahmat. Salomat bo'ling. Ramazon oyini saodatli kunlar. Yana bir bor muborak bo'lsin. Sadoqat. Ey do'st. Nima desang degin shu bugun. Yuragingda qolmasin tugun armon uzun, nadomat uzun. Ertaga bugunni topib bo'larmi? Azizlar, bugunimizni qadriga yetib, bir-birimizdan e'zozlab yashaylik. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Biz bilan qoling, hali bunaqasi bo'lmagan Nilufar vlogi yuragingizni har bir zarbida siz bilan uradigan yagona va ishonchli kanal. Va albatta siz bilan birgalikda Hazratdan jon, Xudoy berdingiz. Bir istagimning chorasin topgan, menga dosh otganiga jonini otgan, dar cheksam yonimda multirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Hurmatli Nilufar Vlogs YouTube kanalining aziz kuzatuvchilari, bugun mana shu Nilufar opamizga chiroyli savollarimizni berib, o'zimizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olamiz. Nafaqat bu inson bu mening onam deya tillardan, balki bizani dillarimizdan chuqur joy olgan Nilufar opa. Bilamizki, bu mening onam ko'rsatuvi asosan televideniya orqali juda ham katta prosmotrga ega, juda ham ko'pchilik onajonlarimizning qalblarini titratuvchi o'zini mahsun loyiha bo'lib, onajonlarimizning qalb tubiga yetib borgan ko'rsatuv. Mana shu ko'rsatuvni Katta Qo'rg'on shahriga, tumaniga olib kelgan yagona inson bu albatta siz bo'lasiz. Mana shu ko'rsatuvda ochishdan asosiy maqsadingiz nima bo'lgan? Va eng asosiysi nimalarni ich-ichingizdan o'tkargansiz bu ko'rsatuvni boshlashingizdan oldin? Bilasizmi? Albatta bu hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Bu ko'rsatuvda loyihani Samarqand, Palma, Abdullo familiyalarini bilmayman, hayolimdan chiqdi. Ularga havas qilganman. Ularga havas qilishim uchun bu loyihani menga bergan Nati Vostokda. Biz hozir rahbarimiz, bizani haqiqatan eng aziz qadrdon, yaqinlardan ham yaqinimiz deb bilaman. Aziz opam tashrif buyurdilar. Apa qanaqa bo'larkan? To'g'ri, men onalar uchun, otalar uchun jonim fido. Sababiki har bir onani ko'rganimda o'zimni onam ko'zimni oldida gavdalanardi. Haqiqatan buni har bir sahifamizda ham aytib o'taman. Ona ota o'lmas ekan, o'lganda ham farzandiga ruhi, arvohi madadkor bo'lar ekan. Shu bu mening onam deb loyihani nomlang. O'zingiz Nilufar vlogingizcha qoling. Siz ishlagansiz, muxbir bo'lib, jurnalist bo'lib, bu ishlarda bilamiz. O'sha uchun buni uddalab ketasiz dedilar. Sizda ijod qiladigan ijodkorlik san'ati bor sizda. Qanaqadir menga keladigan manfaat bo'lsa, to'g'ri, baribir nimadir qilganingizdan keyin nimadir evaziga bo'ladi. Ammo harakat qilaman, o'ng qo'ling topsin, chap qo'ling bersin deb azizam doim ta'kidlaydi. Shu ko'rsatuvimiz ochilishda boshlaganda ham ehson quti qiling, Nilufar, ehsonda gap ko'p, ehsonni mukofoti ehson deb turib aytgandilar. Bu loyihani aslida boshida aziz opam turibdilar. Lekin haqiqatdan yana takror aytaman, har bir dunyodagi ota men uchun ota, har bir ona men uchun ona. Shunaqa axborot oyida hozir turib ko'zimga yosh kelyapti, sababiki qaniydi orangizda onam bo'lsa edi deb hamma joyda izlayman. Bor dunyoyimni berishga tayyorman. Hattoki Allohni omonati jonimni berishga tayyorman. Shunaqa insonlar oramizda judayam ko'p. O'tgandan keyin dodlaganimiz, afsus, nadomat chekkanimiz befoyda ekan. Onalarimizni tirigida qadriga yetishimiz kerak ekan. Mana musofirda yurgan opa singillarimiz kabi tirikchilik, ruzg'or, bu dunyoni kamini bitiraman deb Rossiyada ishladim 10 yil.
onamni xizmatini joyida qilolmadi. Kelib suhbatlarni olib, to'yib-to'yib yig'lab tursalar ekan boshlab qo'yib duolarni ololmadim. Bu mana armonim. Xohlaymanki, hech bir insonni dunyodagi, xoh u chetda, chet elda bo'lsin, xoh yurtdoshimiz bo'lsin, shu armon qalbida bo'lmasin. Qo'limdan kelganicha, kuchimdan kelganicha albatta sizlar bilan birgalikda onalarimizni, otalarimizni xursand qilib, qalbiga quvonch ulash uchun nafaqat farzandlarni, bizani ham jonimiz bo'ladi. Toki dunyo bor, ota-onalarimiz dunyo turguncha turib, mana shunaqa chiroyli duolar ijobat bo'ladigan oyda hoji ona, hoji ota bo'lsinlar. To'liq javob berganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Onajonlarni xursand qilishda davom etishingizni tilab qolamiz. Ijodiy parvozlar.